Salom aziz bolajonlar. Bugun biz bilan yangi savol-javob o'yini. Tayyormisiz? Ha, albatta. Boshlaymiz. Aziz bolajonlar, bugun sizlarga bir savolim bor. Nega biz nonni hurmat qilishimiz kerak deb o'ylaysiz? Chunki non mehnat bilan yetishtiriladi va u juda qadrli. Uni isrof qilish to'g'ri emas. Qushlar ertalablari nima uchun sayraydi bilasizmi? Ha, ular bir-biriga salom beradi, o'z hududini himoya qiladi va ba'zan juftini chaqiradi. Suv bizga nima uchun juda muhim? Suvsiz hech kim yashay olmaydi. O'simliklar ham, hayvonlar ham, odamlar ham unga muhtoj. Ota-onamizni nega hurmat qilishimiz kerak? Chunki ular bizga mehr berishadi, tarbiyalaydi va bizning baxtimiz uchun mehnat qilishadi. Do'stlar bilan qanday gaplashish yaxshi? Har doim yaxshi so'zlar bilan, chunki bu do'stlikni mustahkamlaydi. Kitob o'qishning foydasi nimada? Kitob bilim beradi, tafakkurni kengaytiradi va tasavvur kuchini oshiradi. Nega axlatni belgilangan joyga tashlash kerak? Chunki tabiatni tozda saqlash salomatligimiz uchun juda muhim. Uy hayvonlariga mehribon bo'lish kerakmi? Albatta, ular ham tirik jon, mehrni his qiladi. Yolg'on gapirish yaxshi odatmi? Yo'q, rostgo'ylik ishonchni kuchaytiradi, yolg'on esa ishonchni yo'qotadi. Nega vaqtida uxlash kerak? Chunki yaxshi uyqu sog'liq va kayfiyatimiz uchun juda muhim. Kichiklarga yordam berishning foydasi nimada? Bu mehribonlik va saxovatni o'rgatadi, boshqalarga quvonch olib keladi. Qanday qilib yaxshi o'quvchi bo'lish mumkin? Vaqtida dars qilish, kitob o'qish va ustozlarni hurmat qilish orqali. Nega kattalarni hurmat qilishimiz kerak? Ular hayot tajribasiga ega va bizga yaxshi yo'l ko'rsatishadi. Do'st tanlashda nimalarga e'tibor berish kerak? Yaxshi xulqli, rostgo'y va mehribon do'st tanlash kerak. Nega uy ishlarida ota-onaga yordam berish kerak? Chunki bu ularni yengillatadi va mehrni kuchaytiradi. Sport bilan shug'ullanishning foydasi nimada? Sog'lom bo'lamiz, kuchli bo'lamiz va kayfiyatimiz yaxshi bo'ladi. Pulni tejash nima uchun kerak? Kelajakda kerak bo'ladigan narsalar uchun jamg'arish foydali. Yaxshi so'z gapirishning foydasi nimada? Yaxshi so'z odamni xursand qiladi va muhabbat uyg'otadi. Qo'pollik qilish yaxshi odatmi? Yo'q, bu odamlarni xafa qiladi. Hurmat bilan gapirish kerak. Har kuni tabiatga qanday yordam berishimiz mumkin? Daraxt ekish, suvni isrof qilmaslik va chiqindini to'g'ri tashlash bilan.